Nimaga? Endi mana o'zi bizga yoqqan edi. Yetti bo'lganida o'zi jigarimni beradi. Xudodan xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadi. Unajon, ana shu o'g'lingiz og'ir kasallik bilan necha yildan beri kurashyapti? Endi bilganimizga 4 yil bo'ldi. 22-yildan beri shu kasal bilan azob chekib kelyapti. Mana shu mablag'imiz yetishmayotganligi sababli sizlarga murojaat qilishga majbur bo'lyapmiz. Akamiz 37 yoshida og'ir kasallikka chalingan. Aka, ichingizdan nima dardlar o'tyapti hozir? Bu hayotda juda yashash to'g'ri. Pullaringizdan kelsa yordam qilingizlar. Bu hayotda qiladigan ishlarim juda ko'p. Akamiz 4 yildan beri mana shu jigar sirroz bilan kurashib kelyapti. Bu videoga befarq bo'lmanglar. Iloji boricha kim qancha ehson qilsa, pastga karta raqamini qo'yib qo'yamiz, ehson qilinglar. Sizlar bilan birga akani mana shu holatdan olib chiqib ketamiz. Hindistonga borib davolanish kerak ekan, o'zi oxirgi varianti shu ekan. Shu akamiz jigar sirrozi bilan 4 yildan beri to'shakda kurashib kelyapti. Oxirgi joyi. Akamizni vaziyatdan olib chiqib ketamiz faqat sizlar bilan birga. Bu videoga befarq bo'lmanglar. Qo'ldan kelgancha maksimal tarqatib, podeshka qilib, kimda kim qancha puli bo'lsa, qo'llaringizdan kelgancha ehson qilib yordam qilingizlar. Ehson mukofoti ehson. Va sizlarning bu qilgan ehsonlaringizni Alloh dargohiga qabul aylasin.